Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, chorva ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari. Akalar, bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohiddin chorva bozoridan videolarni boshladik, akalar. Hop, ko'rishdan oldin video bitta layk bosib, kanalga obuna bo'lishingizni chiqmasinlar. Biz videolarimizni boshladik. Aka, hammasi sog'liqmi? Ha, bular sog'liq hammasi. Mana bir dona qo'chqori bor. Bu yoqda bitta qo'chqor bor ekan, sog'liq. Narxi qancha deyapsiz, aka? Narxi bularni endi, do'stim, har xil. Hop, mana bular sal yengilroq, ag'i balandroq. Qancha mana shu, mana shu? Bu ikkovi nah bo'g'oz, bir haftada tuv beradi bularni. Bo'lar narxda 6 millionga beramiz. 6 millionga berasiz. 7,5 narx aytyapmiz. Madinamizda bo'ladigan narx. 6 millionga любой joyga yetkazib beramiz, vodiy bo'ylab. Savdosi qanaqa bo'ldi, aka? Savdosi 5,5, 5,5 tevasi savdo bo'lyapti, berganimiz yo'q. Tagini ham 5,5 tashlab qo'yaman, narx. Bir haftada tug'andingizmi? Bir haftada tug'ar ekan, akalar. Birinchi qoringa bo'g'oz. Birinchi qoringa. Mana bular qisira. Bo'ldi. Bular qisir. Ha, bular qancha qisira, deyapsiz? Badani semiz qo'ylar. 4 ta manalar. 4 uchta. Ha. Qancha deyapsiz? Bularni 6,5 ga ikkovini bersa bo'laveradi. 6,5 ga. 250 ga. Shunda 200. Mana bu ulardan ichi balandroq. Bular qancha deyapsiz? Mana ikkovi 8 tish. 208 Ha, tish. 8 tish. Yirik, ha, katta variantdan. Bularni 6,5 ga beramiz ikkovini. 6,5 ga. Savdosi qanaqa bo'ldi bular? Savdosi 6 6 61 gacha savdo bo'lyapti. Berganingiz yo'q. Berganim yo'q. Berganingiz yo'q. Bular qancha? Hop, mana qo'yimiz ham qisir. Qisir. Sog'liq. Tish 8 ta butun. Butun. 3,5 millionga beramiz. 3,5 millionga beraverasiz. Ha. Badani o'rtacha. Mana endi semiz qo'y. Buni semiz variantdan ekan. Semiz variantda buni 38 ga beramiz bo'ladi. 38. Bularchi? Hop, bular ham qisir, mana tish kattaroq, 8 tish. 8 tish. Buni 3,5 millionga beramiz. 3,5 Bo'ladi. million. Bo'ladi. Vodiy bo'ylab. Vodiy. Mana 4 millionga beramiz. Bu сортовой Hisor bu. Bunisi 4 million. Ha. To'rti bor, Hisor. Buni tishi 6 ta. 6 tish. Nomerni qo'yib keting. 90 lik. 90 lik. 790 790 57 90. 57 90. Qiziqqanlar bo'lsa, agar aloqa chiqib ko'rasizlar. Har Bo'g'oz doim qo'y, bo'ladi. bo'g'oz qo'y, ha, qisir sog'liq so'ragan agar. Sog'liq varianti hammasidan bo'ladi. Hamisha telefon qilishaversin. Qiziqqanlar bo'lsa, agar aloqa chiqib ko'rasizlar. Kimdan ekan qo'zilar? Sizdanmi, aka? Qanchadan deyapsiz? 34dan kami bor, katta berdi. Qo'chqormi? Nechta qo'chqor? Hammasi qo'chqor. Egizsi urg'och, mana shu egiz, qo'chqor sog'liq. Qo'chqor sog'liq, ukasi, ha, sariqlar. Sariqlar. Egiz qo'chqor sog'liq. Qo'chqorlar hammasi 28 dan beradi. 28 dan hammasiga. 28 dan ketaverar ekan. Oyliklari qanaqa? O'ylab bilmayman, точно 3 oylik bo'ldi. Ha, 3 oylik atrofida bo'lishi kerak. Oyliklar. Nomerni qo'yib keting, aka, savdogarchisi. Savdogar. Nomerni qo'yib Qo'ysa keting. qo'y uzilmaydi, 99 lar. 99 lar. 610 610 24 60. 24 60. Qiziqqanlar bo'lsa, akalar, aloqa chiqib ko'rasiz. Bu yoqda sekin dehqon bozori. Ahmadjon! 100. Ona bola variantlaridan. Sizdanmi, aka? Boqshaga. O'z aka. Sizdanmi? Qanchadan deyapsiz? Ha? Sotuv variantlarida nima deyishyapti. Bu yoqda bozor oxirlab qoldi. Sekin yuramiz. Hop. Ona bola variantda. Qo'chqormi? Nima bo'lyapti? Qo'chqor. Qancha deyapsiz, aka? Qancha deyapsiz? 6 million. 6 million. Nima bo'lyapti? O'zini qo'lına borasiz, qo'chqor. Qo'chqor 6 million. Narxlar. Qanchadan oldingiz, aka, oldingizmi? Bular sizdanmi, aka? Shular. Sizdanmi? Liniyali. Qulog'i 22 soat. Qulog'i 22. Zoti qanaqa, aka? Zoti чисто arasha. Чисто arasha. Qo'chqorchi sog'liq shekilli. Urg'ochi. Urg'ochi. Mana uni bolasimi? Mana shuni bolasi. Mana shuni bolasi. 22 santimetr ekan qulog'i. Hop, narxi qancha Narxi deyapsiz? 1000 so'm. 1000. Bo'ldi. Hop, nomerni qo'yib keting aka, qiziqqanlarga. 97 lik. 900 900 00 00 37 37. $800 so'rashyapti hozir. 800 dollar so'rashyapti, 1000 dollar aka narxi. Mallar ham sotli, mallar ham. Qancha vashilar? Xo'p, mana uni bolasini sotib yubordik. Qancha ketdi? Shu bugun 42 ga berib yuboraman buni enasini. Nargi 5 million so'm. Ana ikkalasi 4,5 da. Uni bolasi bor nargida. A shu kichkina qorani bolasimi? 4,5 million. Buni rossiyskiy qo'ydan bu. Onami? Ha. Rossiyskiy. Buni egizak tug'ardi, bu yil bitta tug'di xolos mana shu. Qiziqqanlar bo'lsa agar nomerlarga aloqa qilib olasizlar. Bozorimizni yakunlandi. Bular kimdan aka? Sizdanmi aka? Sizdanmi? Egalari yo'q ekan shekilli menimcha. Sovliqlar ekan.